Haqiqatdan ham bu videoni yarim kechasi ko'rdim. Заказ qilay desam 350 ming, nima ham qilardim, tayyorlab ko'rmasam bo'lmasdi. 100 mingga kerakli narsalarni olib kelib oldim va tayyorlashni boshladim. Demak, maydalab olingan pechenyeni eritilgan sariyog' solib aralashtirib olamiz. Sizlar ko'rib turgan qolipimiz ustidan quyib, ustini tekislab olib 15 daqiqaga muzxonaga yuboramiz. Tezda творожный сыр ni tayyorlab olamiz. Agar xohlasanglar, o'rniga suzma ishlatsanglar ham bo'ladi. Ikkita tuxum, shakar solib aralashtirib olamiz. Ketidan qaymoq bilan shokoladni микроволновка da eritib olib, massa ustidan quyib aralashtirib olsak bo'ldi. Eng oxirgi jarayon. Qolipimizga massamizni quyamiz, tagidan qaynoq suv quyib, duxovkaga yuborib olsak bo'ldi. Pishib chiqqach kamida 2 soat sovutamiz. Xavotir olmanglar, qizlar, tezda qotadi. Shokoladimizni ustidan quyib olsanglar bo'ladi. Agar xohlasanglar, шоколадный pasta quysanglar ham bo'ladi. Qizlar, nimani kutib o'tiribsizlar? Hoziroq tayyorlab ko'ringlar. 350 mingga sotib olgandan ko'ra tayyorlab ko'rganinglar yaxshi emasmi? Qayerdan ham bu videoni yarim kechasi ko'rdim. Заказ qilay desam 350 ming, nima ham qilardim, tayyorlab ko'rmasam bo'lmasdi. 100 mingga kerakli narsalarni olib kelib oldim va tayyorlashni boshladim. Demak, maydalab olingan pechenyeni eritilgan sariyog' solib aralashtirib olamiz. Sizlar ko'rib turgan qolipimiz ustidan quyib, ustini tekislab olib 15 daqiqaga muzxonaga yuboramiz. Tezda творожный сыр ni tayyorlab olamiz. Agar xohlasanglar, o'rniga suzma ishlatsanglar ham bo'ladi. Ikkita tuxum, shakar solib aralashtirib olamiz. Ketidan qaymoq bilan shokoladni микроволновка da eritib olib, massa ustidan quyib aralashtirib olsak bo'ldi. Eng oxirgi jarayon. Qolipimizga massamizni quyamiz, tagidan qaynoq suv quyib, duxovkaga yuborib olsak bo'ldi. Pishib chiqqach kamida 2 soat sovutamiz. Xavotir olmanglar, qizlar, tezda qotadi. Shokoladimizni ustidan quyib olsanglar bo'ladi. Agar xohlasanglar, шоколадный pasta quysanglar ham bo'ladi. Qizlar, nimani kutib o'tiribsizlar? Hoziroq tayyorlab ko'ringlar. 350 mingga sotib olgandan ko'ra.